Hürmetli obunachilar, Unajin bozoriga o'tib ham unajinlarni boshladik. Akajon, qancha baho qildi buni? Buni hozir 4 million 500 4 million 400 qilib berganingiz yo'q. Qancha baho aytdingiz? 6 million baho. 6 million mana. 45, 46, 44 ham qilyaptikan, bermapti. Mana. Ko'rishinglarmi, bemalol. Unajin bozor ham g'olib bo'lib qoldi. Rasa videoga oladigan bo'lyapti. Mana. Yana olingan variantidan xuddi bo'g'oz yondi. Bu qancha bo'ldi? 47. 47. Zo'r bo'pti lekin e'tiborchilari ham. Katta moldi bolasi deganda rasmiy skillarda mana olalardi. Ko'rishinglarmikan. Olgan insonlar qulluq bo'lsin deb qolamiz. Olinganlarni olib olib qo'yamiz, hali montajda xunajinlar qatoriga qo'shib qo'yamiz albatta. Mana olingan variantlardan xunajinlardan 39 3 million 900 000 mana xunajinimiz. Albatta, marhamat mol bozorida. Egasi mol o'zi. Yo'q, 4 million 300 bo'ldimi? 4 million 300 deyapti akamiz. Mana arg'amchilarni ham almashtirib qo'yapti. Svoy, albatta. Nechta tuqqan ekan? Bitta. Ha, bitta tuqqan ekan. Svoy ekan, mana bitta tuqqa. Mana zo'r zo'r xunajinlarga keldi. Bir xil. Egizchimi asli aka? Egiz. Egizmi? Ha, egiz ekan. Ikkovi ham egiz, xunajin ikkovi ham. Muqarrar. Katta molni bolalarligi uchun bilinib turibdi. Aka qanchaga bordi bular? 2.5dan bermayapti. Ha, 2.5dan 5ga bermayapti sira. 2.5dan 5ga bermayapti. Qarang zo'rligini. Qancha baho aytdinglar aka? Mana 2.5dan bermay, chiroyli qilib 3 milliondan 6 million baho aytyapti. Lekin bo'zaylar chiroyli degan, yana birov kelib so'rayapti. Mana bunisini ham qara, ishlayman deb turibdi. Ha, mana buni u hali 5 million qilishyapti deb bermagan ekan. Qanchaga sotildi? 5 million 200 ming sotildi. 5 million 200 mingga mana shu sotilib ketdi mana. Gördüler ya, cice talaş eken. 3 milyondan 6 milyon boku ayeti yattırıyordu o hali. Bana, rastisiylerden idi, rastisiyinin bollarıydı. Zor boptu. Bu niye o gen adam ki kulluk olsun deyimiz. Bana, şimdi acınımızı 23 kili yaptıken. 2 milyon 300 bin kili yaptıken, 1 milyon yaptıken. Hangi boku ayeti sekiyoruz? 3 milyon kem vardı. Bana, 3 milyon elbette kemi boğdu. Mana shu yerda turibdi xaridorlar shu akalar deb aytdi. 22 ha, 22 qilyapti hozir. 22 qilyapti 2 200 ming bermayapti. Qancha bo'ladi deb aytdi sizlar? Biz aka 28. Mana 28 aytyapti. 28 22 hozir beryapti, bermayapti. Ha. Hozir 27 beryapti. 2 million 700 000 beryapti ekan, bermayapti ekan. Qancha aytdingiz o'sha bitta aytgan endi bu? 3.5 million 27 beray, 3.5 million kam bor. Hozir kelibdi akamiz, o'li bo'shab endi olib kiryapti mana, mana shu yerdan yechib. Yechib olib kirib ketyapti endi. Bozorini bersan akamizni. 31.5 bo'lib shu xunajinimiz 31.5 ga olibdi akamiz. Qo'ygan insonga qulluq bo'lsin deb mana arg'amchilarni almashtirib baylab qo'yapti. Ko'rishinglarmiki, bemalol. 31.5 Ha, shu xunajinimizni 32 qilyapti ekan. 3 million 200 000 32 ga bermayapti, lekin 32 qilishyapti hozir. Danni moment 3 million 200 000 bergan yo'q. 45.5 ga bermayapmiz. Buni 45.5 ga bermayapsiz. Buni chi? 3 million 50 ga bermadi. 3 million 50 qilishyapti bermadi. Narigini chekada endi. Narigini 32.5 32.5 etapma etap katta kichik. Bunga qancha baho aytdingiz aka nariga? Bunga 4 million baho aytdi. Bu o'rtadagigacha. 3.5. Bungacha kattaga. Bunga 5.5 aytdi. 5.5 zo'r edi ekan mana mashinasi. Orqalaridan ham olib qo'yamiz. Ana. Go'shtni qaytarib yozibdi bular. E'tiborchilari ham bir xil ergan, lesni sovib qolgan ekanda bular ham. Qanchaga bordi bu oq boshlar endi? 12 kam bor deyapti. Har xil 9 3 9
2 qilyapti. Ko'rdinglarmi? Bundan 2 kami bor. 9 million 9 3 qilyapti. Mana o'zi boshqacha edi-ganda. Mana. Oz so'rab ko'ramiz, xaridorlari kelib qoldi. Aka, buni qancha qildi? Yakka-yakka qildimi? Mashinasi. Yakkani 45. 43, 45 qil. O'zi qancha bo'qaytdingiz? Endi akami mahal. Ha, bu bozor, ha? Bozor. Bozor. Akajon telefon nomeringizni qo'ysak bo'ladimi, maylimi? Aytavering. Hozir nomerim. Ha, mana akamiz ko'rib olsa, lekin qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqasizlar. Mana shunisi o'ta boshqacha edi-ganda, polvon edi-gan. Ayoqlari ham sichqon tuyoq edi-ganda, ikkovi ham sichqon tuyoq. 99 li. 209. 209. 2378. 2378. Eshik qayerdan kelsak? Ravon. Qayerda? Ravon. Mana shu ravon mas marhamatdan? 50. Ha, shu marhamat degan. Mana sigir qilaman deganga, yo'qsa bitta qo'raga kelishmaymizmi? Ana, mana shunisini ko'pchilik so'rashyapti. Qo'ra qilib tashab qo'yaman deganlarga bemalol aloqaga chiqib ko'rasiz. Mana bu yer xaridorlariga 43, 44 qildi deyapti. Xuddi mana shuni sirasi xaridorlariga. Ana, yemasa, ichmasa pulini ham qaytib beraveraman. O, qo'lini ko'rinib turibdi agar o'zlarining nomi tepasi. Mana ko'rishinglar mumkin. Najin bozordamiz. Bunimiz hozir savdo qilyapti, qancha qilyapti, so'rab ko'ramiz. Chunki hozir xaridori turgan paytda so'ramaymiz. Qancha qilyapti aka buni? 46. Ha, 46 qilyapti-ku, bermapti. Qancha baxaytsiz aka o'zingiz? Mana, chiroyli qilib 46 ga lekin bermayapti akamiz. Buni ajinlarda yetvoshlari zo'r edi-ku, chiroylikini. Olingan variantlarda firmadan chiqqanmi-ku? Ha, firmadan chiqqan ekan. Bo'ldi. Muxtasi bor. 38 a 3 million 800 mingga olinibdi. Qulluq bo'lsin deb qolamiz. Qancha oldi bu xunajin? 43 bo'pti mana. Bu ham chiqib ketyapti. Mana xunajin olingan variantlar. Bu albatta firmaniki mana. Belgilari bor. Bunaqa firmada qo'yishadi. Yo'qmasa chetdan kelganlarda bo'ladi albatta. Tanay. Tanay ham deyishaveradi. Kimdir aytadi, kimdir belgisi deydi. Mana. Olgan insonga albatta qulluq bo'lsin deymiz. Yo'q beli. Ha, ertalab 18 qilayotgan ekan. Har xil qilgan ekan. Qancha baholaysiz o'zingiz? Ha, 2 million berib baylilar deb. Albatta, xunajin endi 1.5 qilyapti kechki bozorga. Qo'y qarang. Ha, ma'da ham olib qo'ying. Yo'q, ha, qo'ying, qo'ying. Savdo qilaverib deyman. Mana 1.5 beryapsizmi? Ha, 1.5 beryapti. Beryapti. Bu sadaqa. Mana bo'lsa 2 ga bo'lsa bari. 2 ga bo'lsa bari. Hozir. Yo'q. Yo'q, sizlar chiqaringmi? Mana olingan variantlarda o'zi ham yaltillab ketgan ekanda to'qol variantlaridan. Ko'rishinglarmi-ki, o'zidan ham so'rab qo'yasan. Qanchaga olsak ekan? 11.5. Mana 11.5 ga olingan variantlarda. Bo'ldi, oldim. Oldim. Mana ko'rdinglarmi? Mana 78 ga bermapti. 7 million 800 mingga qisir. Albatta qisir. 78 ga. O'zingizlar ko'rib olaverasizlar. Yo'q, menimcha 150 kilo qilsa kerak. 150 kilo. 300 kilo chiqadi-da tirik vazn. Mana so'ylardi. Olingan variantlarda 81 ekan. 81 ga opti. 8 million 100 mingga. So'y desa ham bo'laveradi, qisir desa ham bo'laveradi. Mana 81 ga. Ko'rdinglar-a? Aka? 8.5. 8.5 bo'g'oz. Qisir. Qisir. 8.5 ga bo'g'oz tekshirib qo'ydim bir. Ha, tekshirib qo'yibdi bitta. 8.5 ga opti mana shu so'yimizni. Bo'g'oz chiqib qolmasin deb tekshirib qo'yibdi akamiz. Ko'rishinglarmi ki, mana normal. Bu buzachachi xunajincha. 2 million 150 ming bo'ldi. Mana 2 million 150 mingga shu xunacha. Hozirgi dannament kechki bozordan olinibdi. Bu yotganimi? Yo'q, nargisi 21 bo'ldi. Mana chiqib ketyapti. Buni ham
21 bo'pti mana. Bo'pti shu. 21 bo'pti. Mana olgan insonlarga qulluq bo'lsin deb qolamiz.